uchun mana shu davrada kurashayotgan barcha futbolchilarimizga minnatdorchilik bildirish uchun bu yer haqlimiz. Marhamat. Lotereya o'yinimizni boshlanishiga sanoqli soniyalar qolmoqda. Barcha futbol muxlislarimizni o'z o'rinlarini egallab, hech qayerga ketib qolmasliklarini so'rab qolamiz. Futbol muxlislari, e'tiboringizda monitorga qaratishingizni so'raymiz. Sanoqli soniyalar, sanoqli daqiqalar qolmoqda. Bugungi yutuqli lotereya o'yinimizni boshlanishiga omadli insonlar kim ekanligini yaqin daqiqalar ichida bilib olamiz. Mehmonlar, hurmatli yurtdoshlar, birinchi sovg'amiz mikrovolnli pech bo'ladi. Diqqat bilan ekranimizga e'tiboringizni qaratishingizni so'raymiz. Xo'p, tayyormisiz yutuqlarni o'z qo'lingiz bilan qabul qilib olishga? Kayfiyatlarni ko'taramiz, hurmatli yurtdoshlar. Diqqatingizni monitorga qaratishingizni so'raymiz. Qani, mikroto'lqinli pechimizni kim yutib olar ekan?